Ona, tinchlikmi? Kim ekan man? Tinchlik emas. Maza qilib, er xotin romantika qilib uxlab yotibsizlarmi? Mazam bo'lmayapti. Qarang, dori pori olib kelib beraymi yo sizga hozir? Doringni o'zing ich. O'lib qolsam ham xabarlaring yo'q a? Manga tez tez mamga joy solib berlaring. Tavba, o'zimni uyimni o'zim kirolmaymanmi? Shundoq uylarni berib qo'ygan bo'lsam. Manga qarang. Erim bor, nima g'amim bor deb o'ylamang. O'g'ilni man tuqqanman. Endi siz kelib egachi bo'lmoqchimisiz? O'g'lim birinchi bo'lib mani aytganimni qiladi. Mandan qolsa sizniki. Tez tez qimillang, tez tez soling. Voy voy voy, to'xtang, to'xtang. Ah, ketyapsiz. O'g'lingiz har xil qizlar bilan gaplashib yuribdilar. Ketaman. Ay, erkak kishi bo'lgandan keyin gaplashadi-da. Nima siz? Dunyoda bitta siz ayolman deb o'ylovmidingiz? A, bizani ham erlarimiz xiyonat qilib yurgan, indamay yurgan ekan bizada-ya. Siz o'g'lingizni qizg'anaverib, qizg'anaverib mana shu kungacha keldik. O'g'lingiz ham boshingizda qolsin. Ana eplasangiz, o'sha qizlardan asrab avaylab oling. Voy, yashatma gulay. Tili bir qarich pismiq ekan a? Baxtinur, o'zing ham ahmoqsan. Kelib kelib qizlar bilan gaplashasanmi? Xotiningni endi borib o'zing borib olib kel. Men olib kelmayman. Ona, kuniga janjal qilasizlar. Yana mani talashasizmi? O'g'limni ber bu yoqqa. Mani o'g'lim, man tuqqanman deb. A, xotinim bilan maza qilib yasholmaganimdan keyin kun bermaysiz, romantika qilasan. A, xotinim bo'lgandan keyin nima qilib yaxshi ko'raman. Ona, man ham erkak kishiman. Xotinim borligini ham his qilganim yo'q. Hali bitta farzandli bo'lmadim. A, man yurmay ko'chada qizlar bilan. A, kim yursin? Olib kelmayman man. Boring de, o'zingiz yarimni olib keling.